Canı tenin lezzeti, ey lezzeti ten lezzeti, şarma Allah'ın izzeti, hey izzeti ten lezzeti. Leki lek şeke maslu, leki lek şeke maslu, hasılın dırdın dırdın, hasılın herden herden. Assalomu alaykum, aziz do'stlar, qadrli ustozlar, san'atsevar, san'atni qadriga yetadigan aziz elimizni qadrli insonlari. Bugun yana bir san'at bayrami bahonasida siz azizlarimiz bilan didorlashayotganimizdan bog'oyatda xursandmiz. Barcha azizlarimizni bugungi konsert dasturimizda xush ko'rdik. Bugun Xorazm viloyat hokimligi madaniyat boshqarmasi, Xonqa tuman hokimligi, Xonqa tuman madaniyat bo'limi huzuridagi Hojixon Boltayev nomli maqom xalq ansambl tomonidan tayyorlangan konsert dasturimizni siz azizlarimiz e'tiboriga havola qilamiz. Bugun konsert jarayonida siz azizlarimiz, maqomlarimiz va mumtoz navolarimizdan tuzilgan o'ziga xos guldastazan bahramand bo'lasiz degan umiddamiz. Demak, bugungi dasturimizni ijozatlaringiz bilan ochiqda e'lon qilamiz va dasturimizdan ilk o'rin egallagan Muhammasi Ushoq rost maqomidan ijro etadi Hojixon Boltayev nomli maqom sozandalar ansambli. Marhamat. Thank you.
سبایی سیگاه مکومی غزله مقام کیدن اجرای تد مقام جماسه Oh,
Yeah.
Yeah.
Oh,
canı tenin lezzeti. Ey lezzeti ten lezzeti, şanlı Allah'ın izzeti, hey izzeti ten lezzeti. Saz sümet hezzeti, hezzet ten lezzeti. Rahat ten, izzeti ten, hezzeti ten lezzeti. Ha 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 ha.